transfer yordam bor da, lekin nogironlarni himoya qilish tez yordam uchun yo'q. Men qayerda bu mantiq, men tushunmayapman. Hukumat nomidan qat'iy pozitsiya bilan tasdiqlab bermasalaring, men hozirdan aytib qarshi ovoz beraman. Bir savol berganda o'ylab savol berish kerak. Ya umuman unda savol bermayman. Maylimi, savol bermay chiqib ketaylik bo'lmasa. Ya agar Sahatbek Yaqubbekovich javob berishga qiynalsangiz, menga qo'yib bering, men javob berish savolga. Boricha bizning xarajatlarni strukturasidan kelib chiqib, undan tashqari mana byudjetdan tashqari jamg'armalar mablag'larini sarflanishi, uni yo'nalishlarini qayta-qayta ko'rib chiqdik. Jami men bugun hozir ochiq bu raqamda aytishim mumkin, mana shular natijasida umumiy bo'lib barcha fraksiyalarning fikrlarini hisobga olgan holda deydi 560 milliard so'm mablag' qayta taqsimlanyapti va uni aksariyat qismi desagan bo'ladi, 90%dan ortiqrog'i aynan bu ijtimoiy yo'naltirilganlikni kuchaytirish uchun sarf qilinyapti. Mana shuning ichida albatta mana boya aytib o'tganimdek, mana shu sizlarning fraksiyalaringizni albatta qo'ygan masalalari va uni yetarli darajada asoslab berilganligi natijasida deb o'ylayman, mana shunday natija ko'rildi. Muhokamalar davomida kelgusi yilga ajratilayotgan davlat byudjetini taqsimlash masalasi yuzasidan deputatlar qonun tashabbuskorlariga o'z munosabatlarini bildirib, bir qator savollar bilan murojaat qilishdi. Aholi tomorqalarida quduq qazish bo'yicha prezident 47-67 sonli qarori bor. Uni subsidiya qismi inqirozga qarshi jamg'armadan 2021 yilda qoplab beriladi deyilgan. Bu prezident qarorida o'tgan va Vazirlar Mahkamasining 459 son qarorida ham bor. Buni summasi 94 milliard bu yilli pul edi. Keyingi yil u ikki barobar ko'paysa taxminan 200-250 milliard atrofida bo'lishi mumkin subsidiya. Agar keyingi yilda inqirozga qarshi jamg'armada mablag' bo'lmasa, bu subsidiyani berish va prezident qarori hamda hukumat qarorini bajarish imkoniyati bo'lmaydi. Shu masala qayerda ko'zda tutiladi? Endi 21 yilda inqirozga qarshi kurash jamg'armasi ishlamaydi, shuning uchun byudjetga olinadi. Unda hozir shu masalani hal qilib ketish kerak. Agar u qarorga ham shundan kelib chiqib o'zgartirish kiritish kerak inqirozga jamg'armaga o'tadigan mablag'ni. Buni hozir byudjet ijrosi bo'yicha alohida prezidentimiz farmoni qaror tayyorlanadi, o'shanda iloji bo'lsa o'zgartiramiz. Demak, shu summani ham nazarda tutishimiz kerakda. Mana shuni alohida bir hisob kitobini qildirib, taxminan shuncha bo'ladigan bo'lsa, shuni byudjet xarajatlarida ko'zda tutishni. Mazlum mahkamasi huzuridagi davlat jamiyati ehtiyojlari uchun yer uchastkalarini olib qo'yganlik munosabati bilan jismoniy va yuridik shaxslarga yetkazgan zararlarni qoplash bo'yicha markazlashgan jamg'arma. Bunga, demak, davlat byudjet transfer ko'rinishida, demak, 150 milliard so'm mablag' qo'yilyapti. Xarajatda ham shu aks etyapti. Bu summa qayerdan kelib chiqdi? Sababi juda ham kam summa qo'yilgan amaldagi real ehtiyojga qaraganda juda ham kam. Masalan, Toshkent viloyatining bitta tumanini o'zini bilaman, 100 milliard atrofida o'sha tumanda o'zida qarzdorlik bordi, tadbirkorlardan asosiysi. Haligacha qoplab bermaganmiz, joyini buzishga buzib tashlab, hali ham mana yotibdi. Na u ishlata olmaydi joyini, tadbirkorligi ham to'xtab qolgan. Bu yerdagi raqam 2 yo 3 tumanni qoplaydi respublika bo'yicha bo'lsa agar. Qolganlar hokimiyatlar bilan shu paytdan qanchadan beri janjallashamiz, byudjet pulimiz yo'q deyapti. Lekin joyini buzib bo'lgan, nima qilsa qilgan. Endi bu raqam qayerdan kelib chiqdi? Demak, biz bundan ko'rinib turibdiki, demak, bu yil davomida ham biz tadbirkorlar oldidagi qarzimizni uzolmaymiz ekanda. U yerda oddiy fuqarolar ham bor. Bu qanchadir trillion bo'lishi kerak aslida, lekin juda ham kam summa. Keyingisi. Mana men bu yerda mantiq ko'rmayapman-da men. Men biz mana alkogol, tamaki bozorini tartibga solish bo'yicha jamg'armaga, ya'ni shu mana shu ishlarga biz byudjetdan 40 milliard so'm transfer qilish mumkinligini ko'rsatyapmiz-da, lekin nogironlarni qo'llab-quvvatlash, tez tibbiy yordamni rivojlantirish jamg'armasiga transferdan umuman yordam yo'q. Ichkilikni nimani rivojlantirishga, boshqa tamaki chekishga rivojlantirish uchun transfer yordami bor-da, lekin nogironlarni himoya qilish tez yordam uchun yo'q. Men qayerda bu mantiq, men tushunmayapman. Nega bunday bo'lyapti? Rasul aka bitta masalani qo'ygandan keyin iltimos bo'ladi, o'shani oldin ichiga kirib, o'sha jamg'armani
funksiyalarını o'rganib chiqsangiz, keyin savol bersiz. Masalan, savol beryapsiz, alkogol tamaki bozorini tartibga solish. Nima, alkogolga beramizmi deb? Man yo to'xtab turing, men sizni bilmadim-ku. Siz yo, siz savolimdichi? Men ichiga kirmading emas, men mana shu yerda yozilgan narsani ko'ryapman. Agar buni ichida nimadir yopiq joylari bo'lsa, uni ochib ko'rsatish kerak. Mana ochiq hech qanday. Sizlar mana qo'yib qo'ygan summalardan kelib chiqib aytayapman. Men transfer mana 40 milliard qo'ygansizlar-ku mana. Shundan kelib chiqayapti. Yo'q. Meni bilimsiz, malakasiz o'qimaganga chiqarmanglar-da iltimos. Siz savol berayotganda iltimos, shunaqa bu nima uchun ko'zatdi? Nima jamg'armani boshqa ish vazifalarim bor degan savol. Chunki bu yerda mablag'lar shunchaki ko'zda turmaydi, iltimos bo'ladi. Shuning uchun bir savol berganda o'ylab savol berish kerak. Ya umuman unda savol bermayman. Maylimi, savol bermay chiqib ketaylik bo'lmasa. Ya agar Sahatbek Yaqubbekovich javob berishga qiynalsangiz, menga qo'yib bering, men javob beruvchi savolga. Bu nima uchun beriladi? Men aytay, bog'dorchilik bo'yicha alkogol. Bu alkogolni ikkinchisi vinochilikni rivojlantirish, uzumzorlar yaratganligi uchun subsidiya beriladi. Buni manbasi yetmagani uchun hozir pul so'ragan. Sahatbek Yaqubbekovich shunaqa javob berish kerak edi. Marhamat, savolga javob berishga qiynalsangiz, ayting, qiynalyapman deb. Biz ham tayyormiz yordam berishga. Hozir yangi tartib ishlab chiqildi. Yangi tartibga ko'ra avval buzilishdan oldin ruxsat olinadi. Mablag'lar yetarli bo'lgandan keyin buziladi. Ya'ni shundan kelib chiqib, biz hozir byudjet imkoniyatidan kelib chiqib 150 milliard mablag' qo'yganmiz bu yo'nalishga. Tez tibbiy yordamni rivojlantirish jamg'armasiga o'sha aytdingiz, undan ko'ra shu yoqqa transfer bersak yaxshi bo'ladi. To'g'ri, fikringiz to'g'ri, men hech qanday e'tiroz bildirganim yo'q. Lekin mana pandemiya sharoitida xabaringiz bor, bu yil juda ko'p tez tibbiy yordam xizmatlariga mashinalar keltirildi. Mashinalar keltirildi. Biz respublika byudjetidan ham bu yo'nalishga mablag'lar ajratdik. Karantin davomida Vazirlar Mahkamasiga qayta taqsimlash vakolatini berish va buni sabab sifatida koronavirus pandemiyani va bundan pandemiya jarayonida tezkor qarorlar qabul qilish zaruratini aytishyapti. Mayli, buni tushunamiz, biz to'g'ri deb bilamiz, hukumatni qo'llab-quvvatlaymiz. Faqat bu eksperimentlaring haqiqatda 1 yilligiga kafolat berasizlarmi? Ertaga yalpida vazir, moliya vazirlari hukumat nomidan bizga bu narsa faqat shu koronavirus pandemiyasi jarayoni uchun qilinayotgani va 2022-yilda bu narsa takrorlanmasligiga va'da bera oladimi hukumat nomidan? Agar va'da berilsa, men qo'llab-quvvatlayman. Agar buni shu hukumat nomidan qat'iy pozitsiya bilan tasdiqlab bermasalar, men hozirdan aytib qarshi ovoz beraman. Albatta, to'g'ri masalani qo'ydingiz. Biz faqat 1 yilga so'radik. Keyingi yil ma'lumki avtomatik tarzda qonun o'z kuchini yo'qotadi, ilohirida. Bu 1 yilga. Rahmat.